qizlar joylab bilasizlar, yoqtirgan narsamni bitida olaman. Aldab o'tirmayman sizlarni. Mana shu kombinzonchini ham yaxshi ko'rdim. Olgandim, cho'tdan olgandim. Chilonzor filialimizda bor. Maza qilib kiyib yuraman. Semizligi ham, ozg'inligi ham, xolos Donboqqon opalarimizga ham, ozg'ingina opa singillarimizga ham to'g'ri keladi. Mana mamtidan kengishgina yoki mana shunaqa o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Homiladorligi ham to'g'ri keladi. Rissi keng bo'ladi bu. O'zi ham kengish, mana qaranglar, вообще zo'r. Standart razmerlari, xilma-xil rosetkalar bor. Hosiliga men ko'rsataman. Pastik ko'k yozuvni bosib, profillarga o'tib olsanglar, ko'rasizlar. Tugab qoldimi? Tugab qoldimi? Manekenga kiygizib qo'yishdi mana. Bitta qopdi shekilli o'rtoq. Ulgurib olinglar, yana paftor keladi, xudo xohlasa. Maneken aynan shunaqasidan o'rtoq. Zo'r. Mana shimlar bor, bu yerda dvoykalar bor, mana dvoykalarimiz bor. Qizlar uchun oq rubashkalar kelibdi, o'qishga, ishga kiyish uchun qizlar joylab. Xilma-xil rasvetkalar edi. Hozir hammasini birinchi ketni obzor qilamiz.